Bilaman, hozir sanga ham oson emas. Qanchadan beri mehnat qilasan, kechalari bilan PUBG o'ynab video olib chiqasan. Nazlingda zo'r chiqqan videoying aslida hech qanaqa просмотр olmaydi. Qayoqdagilar esa qayoqdagi bitta videosini qo'yib 1 million просмотр va anchagina подписчик bilan senga baqirib qarab turgani yoqmaydi. Yokida hayotdan olib qaraganda 1000 so'mdan bering akajonlar, iPhone senda Pro Max, kulib qo'ydim, Tursunxon, shu bolalarni olib qaragin, сразу ko'tarildi. Bir oy, 2 oy trendda bo'ldi. Undan keyin hozir hech qaysini hech kim eslamaydi. Ular vaqtincha. Hech qachon shu narsani unutmaki, yog'ishni tez boshlagan yomg'ir to'xtash ham tez bo'ladi. Misol uchun qara, meni taniysan. Mani ham shu paytgacha bironta videoyim 1 million просмотр olmagan. Ke, bir narsaga kelishib olamiz. Hozirdan harakatni boshlaymiz. Bitta normal kontent topib, o'sha kontent rekka chiqmaguncha qilamiz va oradan vaqtlar o'tgach natijasini bir-birimizga aytamiz. Minimum bir oy. Shukur qilsang menga, yana beraman sanga. Va yana shuni bilkinki, shukur qilish to'xtab qolish degani emas. San ham o'zingcha zo'rsan, boshing katta, san ham aqlli bo'lib ketding dema. Men ham xuddi sandayman. Hali hech narsaga erishmadim. Shuning uchun ke, birodarim, harakatni birgalikda boshlaymiz. Man seni tanimasam-da, chin dildan omad tilayman. Bu aytayotgan gaplarim aslida senga motivatsiya emas, bu reja. Sizlar ko'rib turgan motivatsiyalaring o'rnlaringdan turib harakat qilish uchun aytiladi. O'sha sizlar qilayotgan harakatlaring man aytayotgan reja bo'ladi. Ke, hozirdan boshlab bir narsaga kelishib olamiz. Bundan keyin rekomendatsiyangni o'zingga.